Mehmon kelsa uyingga so'rab seni eshikdan. Mehr bilan kutib ol, ochib qovoq dilingni. Rizqi birga keladi qaysidir bir teshikdan. Aralashtir asalga ketgunicha tilingni. Koyimagin shu kuni o'g'il yoki qizingni. Piyolani choynakka hatto qattiq urmagin. Bo'ri quvib ketsa ham boqib yurgan ko'zingni, yolg'iz tashlab mehmonni uni izlab yurmagin. Topganingni did bilan dasturxonga tortiq qil. Ashir nashir kerakmas, shirin so'zing yetarli. Nasibadan ziyodin yeyolmaydi hech kim, bil. Bu 5 kunlik dunyoda hamma kelib ketarli. Yetsa fahming agarda farosatga suyanib, navbat bilan gapirgin ko'rgan bilganlaringni. Termulgancha qolmasin mehmon sendan uyalib, tushlarida takrorlab, yig'lab kulganlaringni. Odam taftini odam olgan azal azaldan. Aqli raso kimsalar bo'lsa chorla tanishgin. Biri ertak so'zlasa, biri kuylab g'azaldan, mehmon bilan galma gal yangi fikr alishsin. Sarxush bo'lsa mabodo tasodifan aljirab, astagina uxlatgin yopib yengil yopinchi. Ko'cha ko'yda yurmasin changga botib galdirab, uyqu hokim, sarxushlik qisqagina o'tkinchi. Ketar bo'lsa agarda tugab sayru safari, darvozangacha kuzat, qo'ling qo'yib ko'ksingga. Quchoqlashib xayrlash, yirtmasdan qalb daftarin, odamgarlik rishtasin yana tortib o'zingga. Nima qilsang qil, xullas mehmon senga omonat. Xohla o'ra jandiga, xohla kiydirgin atlas. Qancha tursa mayliga, bo'lsin sog'u salomat.